Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabin do'stlar, bormisiz, omonmisiz? Yana bir qutlug' tong barcha-barchamizga muborak bo'lsin. Demak, 5-noyabr haftaning 2-kuni fayzli seshanba va biz omonomon dastur ijodkorlari yana sizning xonadoningizga kirib boryapmiz. Barcha-barchaga xayrli kun. Assalomu alaykum, sog'-salomatmisiz? Bugungi tongni qarshi olganlar, erta uyg'onganlar, yaxshi niyatlar uchun bel bog'laganlar, allaqachon omonamonni tomosha qilayotganlar, hamma-hammalarga sog'lik, omonlikni sog'inamiz. Chunki donishmandlar aytishadi, dunyoda lazzatlar ichida eng totlisi bu salomatlik. Biz sizga ana shu ne'matni hamisha hamroh bo'lishini tilaymiz. Chunki inson sog'lom bo'lsagina yaqinlari uchun nafi tegadigan, jamiyat uchun nafi tegadigan inson bo'la oladi. Toki salomat bo'lsakgina orzu maqsadlarimiz amalga oshadi. Intilishga imkon topiladi. Albatta, yana bir tomoni ko'nglingga dunyo go'zal ko'rinadi. Albatta. Sog' bo'lsang, agar bitta joying og'rib tursa, hech narsa insonga tatimaydi. Shunday ekan, sog'lik bu eng katta boyligimiz. Bir umr sog'lom bo'lay desangiz, sog'lom paytingizda qayg'uring degan gap bor. Salomatlik e'tibor qarataylik, barcha-barchaga sog'lik, omonlik tilaymiz va biz dasturimiz ijodkorlari bugungi ko'rsatuvimizni boshlar ekanmiz. Bugun ham ajoyib bo'ladi. Chiroyli sizni nomalaringizni, dil istaklaringizni o'qib eshitiramiz. Mana sovg'alar kutyapti sizni. Qolaversa dilkash inson tashrif buyuradi. Ajoyib san'atkor keladilar. Telegram manzilimiz marhamat sizga muntazir, eshiklaridan ochiq. Nima gapsiz? Qanday tilaklar bo'lsa, bemalol yo'lashingiz mumkin va qiziqarli kun savoli ham Umidaxon tomonidan taqdim etiladi, to'g'rimi? Harakat qilamiz, agarda muxlislar buni juda xohlasa. Albatta xohlashadi. Men ham xohlab turibman. Albatta. Qani ko'ramiz dastur davomida buni amalga oshiramiz. Eng muhimi, bugungi lahzalarni shunchaki o'tkazmang. Yaqinlarga yaxshi niyatlarni ertalabdan sog'inib qolsangiz, ular ham kun davomida mehr muhabbatlarini sizga taqdim etishadi. Albatta. Inson toki bermaguncha o'sha o'ziga qaytadiganini ham kutishi kerak emas. Ololmaydi demoq. To'ppa to'g'ri. Avval taqdim etish kerak. Islohot o'zimizdan, qalbimizdan boshlanishi kerak. Biz hozir bugungi shodiyonamiz, ya'ni bugungi didor onlarimizni, nima deydi, mehmonni taklif qilishdan avval Umidaxon keling. Hamma uyda bo'ladigan narsa. Birinchi kimni ko'nglini olamiz? Birinchi ayollar tomonidan qaraladigan bo'lsa, turmush o'rtog'imizni ko'nglini olamiz. Yo'q, biz bizni ko'zimiz bilan ko'rsangiz, birinchi biz farzandlarimizni ko'nglini olamiz. Albatta, albatta. Mana qarang, hamisha o'sha ayollarimiz shundayki, doimo birinchi o'ringa turmush o'rtog'larini qo'yishadi. Ularni ko'ngli xotirjam bo'lsa, ularni qovoqlari uyilmasa, ularni shod, xurram ishga jo'natishsa, hamma ishlar kun ko'ngildagidek bo'ladi. Va shu o'rinda bilasizmi? Men muxlislarimizga erta tongni qanday boshlash haqida kichik bir tavsiya berib o'tmoqchiman. Kunni mutaxassislar shunday boshlashni tavsiya qilishadi. Kamida soat 5:30 da tongni qarshi olish bu kun davomida ko'zlangan rejalarga aniq yetishga imkon berar ekan. Kim aytgan buni? Donishmandlar. Yo, mutaxassislar aytishgan. O'sha mutaxassislar erta nima deydi, yotadi-da ular. To'ppa to'g'ri. Masalan, biz kun davomida bizda 24 soat bor deb o'ylaymiz, lekin aslida uxlaganimizdan, taom tanovul qilganimizdan va qolgan bir yumushlarni bajarganimizdan tashqari orzu maqsadlarimiz uchun bilasizmi, atigi 8 soatgina vaqt qolar ekan. Ko'ryapsizmi? Uni buni qo'ying, uni buni qo'ying. Muxlislarimizdan allaqachon erta tongdan qarang, ey. Sherlar kelishdi. Nomalar kelishdi. Nomalar. Barchangizga katta rahmat. Mana shu sherni siz o'qib bering qani. Marhamat. Albatta, juda ham chiroyli SMS nomalari kelgan. Hammalarga buning uchun alohida rahmat aytamiz. Teparoqda qoldi. Bu yerda voy Umidaxon, Anvarjon. Voy, juda chiroyli. Omonim. Voy. Umidaxon, Anvarjon, omonim. Erishadi sizlar bilan oynayi jahonim. Hamdu sano yaratganga uyg'ondik tongdan. Ko'zim quvnab dedim, yayraydi omon omondan. Dilim bo'lsa kerak menimcha. Yaxshi topib gapiradi, topib gapirasiz. G'am tashvish eshigini yopib gapirasiz. Butun olam borliqni chorlab
Chaqirasiz, SMS'lar tinmaydi kun tun, omon-omon, boringizga shukr, qadirdon, mehribon debdilar. Katta rahmat aytamiz bizni doimiy muxlisamiz bular. Shundan keyin zo'r bir qoracha ketadi qarang. Albatta, Chehronaxonga atalganlari ham bor ekan. Chehronaxon singlimga yozmagandim, ularni ham dillari og'rib qolmasin deya chiroyli SMS nomalarini jo'natibdilar. Voy, bu yerda juda ham ko'p ekan ularga atalgani. Hammasi Chehronaxon murojaatim sizga ismingiz ma'nosi kim qo'ygan sizga go'zallardan o'zarsiz lol qoldirib hayronni ko'rmaganman sizdek til zaboni bironni ismi jismiga monan chehrasi gul go'zalsiz oydek qiz yurishlari boydek qiz bir dasta gul bir o'ram pul soch ko'poyondoz bo'lsin muxlislar so'raydi sizni intervyu bersin yoshingiz nechida nechta farzand bor qozon tovoq sigir buzoq yuribsizmi somonlarda rash degan his tuyg'u bormisiz tomonlarda chaqqonmisiz shunchalik ortib omon-omonlardan tolib qolmaysizmi bo'lib holi yomonlardan dil tubidan savollarim qaynar buloq didor shirin borim borligim ko'z quloq siylang malikam burro-burro diqqatimsizda ikkimiz yolg'iz tongdan e'tiboringiz bizda inobat ijobat ismim kayfiyat a'lo bo'lsin umidim katta umidaxondan albatta dono bo'lsin xayrli tong sog'lom on Shirin zabon xonadonim mehmonlari qalbimga chiroq Allohimga omonatsiz Anvarjon Umida xonim debdilar. Endi ba'zi joylari kelishgan, kelishmagan joylari ham bor ekan. Shoshilinchda yozilgan. Eng muhimi sami. Mehr bilan. Mehr bilan yozilgan. Boringizga shukr deymiz. Mana shunday mehrdaryo. Tomoshabinlarimiz baxtimizga omon bo'lsin va biz boshladik allaqachon Umida xon. Albatta. Hozir bejizga savol bermadim. Birinchi bo'lib kimni ko'ringiz olamiz? Bolajonlarimiz va biz mana shu nima deydi aqidaga amal qilgan holda dasturimizda aynan ular uchun tayyorlangan javob maxsus sahifani e'tiborlarga havola etsak undan so'ng asosiy qismga o'tamiz. Albatta, erimiz suygan ijodkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov birozdan so'ng mehmonimiz bo'ladilar. Bizdan uzoqlashmaysiz. Aynidan Mittivoylar tahririyatiga e'tiborimizni qaratamiz. Bolajonlarimiz baxtimizga omon bo'lsin.
Ana hayat biz yeni efirdamız. Demek ki bu aman aman dasturu barcha barcha yana bir bor xayrli tong. Boshlangan yangi kun hammamiz uchun samarali, xayrli, barokatli bo'lsin. Nima niyatimiz bo'lsa, ana shu niyatlarimiz ortiq bilan amalga oshsin va esda qolarli go'zal lahzalarga boy kunlardan biri bo'lib, aynan 5-noyabr sanasida shunday ajoyib ishni qilgan edi. Amalga oshirgandim degan shunday bir taassurotlar bilan qolish hammamizga nasib qilsa. Ana endi muddaoga o'tamiz va kutilgan san'atkorimizni sahnamizga chorlasak. Albatta, yaxshi qo'shiq ham ertalabdan insonga yaxshi kayfiyat beradi. Orzularga turtki bo'lsa ajabmas. Biz elimiz suygan ijodkorni, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minovni omon-omon sahnasiga chorlaymiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Ay. Kursam agar yuragim g'ash bo'lar biling sizni xafa kursam agar yuragim g'ash bo'lar biling sizga tabassum yarashar bitta kuling bitta kuling bitta kuling bitta kuling oydan oydin orasingiz yoqmaydi hajarasingiz oydan oydin orasingiz yoqmaydi hajarasingiz buncha yomon qaradingiz bitta kuling bitta kuling bitta kuling bitta kuling Bitta kuling, bitta kuling, bitta kuling, bitta kuling. Bitta
گرم چراغان کلسنیز لاله ی ریحان کلسنیز تیگرم چراغان کلسنیز لاله ی ریحان کلسنیز ای یورگم آسمان کلسنیز بیتت کلین بیتت کلین یورگم آسمان کلسنیز بیتت کلین بیتت کلین xafa ko'rsam agar yuragim g'ash bo'lar biling sizni xafa ko'rsam agar yuragim g'ash bo'lar biling sizga tabassum yarashar bitta kuling bitta kuling sizga tabassum yarashar Küling bitte küling Bitte küling bitte küling Kanı kanı bitte küling Yaşayın. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Hoş geldiniz. Yaş geldiniz mi? Salamat mısınız? Tinç misiniz? Üdegiler, ballar, kenayım. Hamalar salamat mı? Sağ olun. Assalamu aleyküm. Hoş geldiniz. Keleyim merhamat. Ayollar kuyuk soruşasızlar deyisiz bana. Erkekler hem kuyuk soruşasız. Albatta, albatta. Şimdi kadırdan akar. Kadırdanlar bile. Hoş geldiniz. Karışma yapsınlar. Sağlıkız yaşı. Biz yaş geldiniz. Sizden hem kuyuk soruşasız böyleyim. Bugün erkekler küne eken. Ana bugün erkekler. Har kun erkekler kuni bo'lyapti o'zi. Xush kelibsiz. Keling marhamat. Endi qarang mana erta tongdan qanaq chiroyli qo'shiq bo'ldi. Qo'shiqni ham ruhiyati borda. Albatta. Bitta kuling, bitta kuling ginalardan yiroq bo'ling degan chiroyli so'zlari bor ekan. Albatta. Maza qildim to'g'risi. Ana Anvarjon, avvalo assalomu alaykum barcha bizni tomosha qilib turgan Omonomon dasturining aziz muxlislari sizlar bilan Omonomon dasturida yana diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyat minnatdormiz. Biz ham xursandmiz, marhamat. Choyda. Anvarjon, mana hozir aytganingizdek, shuncha muharrirlar, rejissyorlar ishlashyapti. Sizlar qancha tayyorgarlik ko'ryapsizlar? Bular hammasi xalqimizni, muxlislarimizni ko'nglini ko'tarish uchun. Tong sahardan ularni kayfiyatini, ruhiyatini yanada ko'tarish uchun. Albatta. Boshqa qo'shiqlar beramiz deganimizda, ertalabda insonlarning kayfiyatini ko'tarish uchun aynan shu bitta kuling qo'shig'ini bering. Shu insonlarimizga yoqyapti, muxlislarimizga deganligi tufayli. O'sha muharrir, rejissyorlarimiz sizlar qatori biz ham tong sahardan bitta kuling insonlarni tabassumga chorlash qanchalik qiyin. Chunki hammani xayoli, ruhiyati har xil joyda bo'ladi. Sababchi bo'lsak xursand bo'lamiz. Undan xursandmiz albatta. Albatta. Shuning uchun doim kulib tabassum qilib yuring. Tabassum qilib yuramiz va tabassum shunday xususiyatga ega ekanki, bu o'sha ilmiy tarafdan ham isbotlangan ekan. Siz kimgadir astoydil jilmayib, samimiy tabassum qilsangiz, o'z-o'zidan so'zsiz begona bo'lsa ham o'sha inson sizga tabassum qaytarar ekan. Albatta shunday. Mana qarang. Bu yerda hozir muharrirlarni, rejissyorlarni sizlarga aytdik, operator yigitlarimiz ham tong sahardan hammalari shu muxlislarimiz uchun chiroyli xizmat qilishyapti. Sizlarni ham hammalarga katta rahmat. Albatta, rahmat. Xush kelibsiz. Bag'ri keng, tanti, samimiy insonsiz. Salomat bo'linglar, rahmat. Juda qoyil qolaman. Ko'p yoshlar o'rgansa arzigulik fe'l atvoringiz, mana shu fazilatlar bor-da siz. Chunki ustoz ko'rgan insonsiz. Albatta. Davra ko'rgansiz. Biz ana erkaklar gapiradigan gap bor-ku, davra ko'rgan. Dasturxoni keng deydi-yu. Shu tomonlari bor. Baribir yurgan yaxshi, ko'rgan yaxshi. Shunday bo'lishga harakat qilamiz, chunki biz xalqimizni, muxlislarimizni xizmatidamiz. Undan tashqari inson uchun nechuk oliftagarchilik qilish deydi-yu, masalan. Büyüklik, uluglik, kudretlilik fakat Allah'a has narsa. Şunun için biz bandasımız daim insanlar bilen çırayli mülakatta, samimi mülakatta özü beşgüllik dünya. Şunda hem tez de ötüp gitmedi. Şu yaşımız geçe kandey tez ötgenmese bundan bir ondan hem tez ötüp gitmedi. Tez ötüp Ve sonra mahçı bu yanım. Kaysi davrada o zingizini emin, erkin, sıkılasız ve mazaklasız şu davranı. Koşuğam aytasız, askeyem, ne madiydi? Mazaklı bu tırası da indi. Dostlar davrası, karın dostlar davrası. Son saharda hiç kanakayınca bir anaka yok. Sıla bulan mazaklı samimi gaplaşıp, hama bulan samimi gaplaşıp, her talepte, bana maşu yerde hem koşuğa aytamız, hem çırayla suhbat,
halkımız qayerda bo'lsa, biz qayerda o'sha halkımız oldida bo'lsak, albatta o'sha yerda xuddi shu jarayonni doimiy ravishda ushlab turishga harakat qilamiz. Chunki biz xalq xizmatidagi odamlarimiz. Albatta. Yaxshi ham shu kasbda faoliyat olib boramiz. Albatta, mana shu kasbimiz orqali mana hammamiz ham xalqimizning nazariga tushib, quvonch ulashamiz, quvonch olamiz. Respublikamizni har bir bormagan hududimiz, tumanimiz yo'q. Yo'q. Juda bo'lmasa televizor orqali yetib boramiz. O'zlari o'zlari Amerika desa, oho. Hamma ham mana shu kasbimiz orqali shu xalqimizni olqishlari, xalqimizni yaxshi ko'rganliklari tufayli. Ularga ming rahmat, boshimiz yerga yetguncha ta'zim deymiz xalqimizga. Albatta, katta rahmat sizga. Mana shu xislatlar hamma ijodkorlarga hamroh bo'lsin. Albatta. Endi hozir suhbatimizning asosiy qismiga o'tishdan avval biroz lirik chekinish tanaffus e'lon qilamiz. Lirik desam noto'g'ri bo'ladi. Lekin hali shu suhbatlarga, chiroyli mulohazalarga tayyor bo'lishimiz uchun ma'lum bir vaqt kerak-da. Tanaffus kerak. Kichik tanaffus, kichik reklama. Bizdan uzoqlashmang. Tezda qaytamiz. Mana va'da qilganimizdek tezgina efirga qaytdik. Demak, omon-omon dastur jonli efirda davom etadi. Bugungi aziz mehmonimiz siz sevgan va hurmat qilgan ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon aka Mo'minov bo'ladi. Sobirjon aka yana bir bor xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Muxlislarimiz tomonidan ularga yo'llanayotgan juda ham ko'p SMS nomalari bor. Ularni hozir eshitib o'zlari ham xursand bo'ladilar. Shuni o'qib eshittirmoqchiman. Bugun juda ham xursand bo'ldik Sobirjon aka taklif qilganingizdan. Farida xon yozibdilar. Olot tumanidan sizlarni kuzatyapmiz. Sobirjon akaga omad tilab qo'ysangiz debdilar. Katta rahmat. Sobirjon aka juda ham yaxshi ko'ramiz ijodlariga omad debdilar. Yana bir muxlisimiz Muslimbek, Anvarjon Umidaxon juda ham yaxshi ijodkorni taklif qilib sizlar rahmat sizlarga debdilar. Muxlis Tamara Hoji onamiz bizga doimgidek o'sha qaynoq so'zlarni yozib qoldirganlar. Yaxshi ham biz yaxshi ko'rgan ijodkorni taklif qilibsiz Anvarjon Umidaxon. Kuningiz yaxshi o'tsin Sobirjon aka bilan. Yaxshiroq o'sha ko'proq suhbatlashsangiz debdilar. Ham yurtingiz, ham yurtimiz tasannolarga loyiq insonlar, sog' omon bo'lsinlar debdilar. Ozodbek ham bizga qaynoq salomlarni yo'llaganlar, Sobirjon akadan ko'proq qo'shiq bo'lsin debdilar. Albatta bo'ladi. Bugun o'zlarini tavallud topgan ayyomlarini nishonlayotgan vatandoshlarimiz ham bor, uylarda to'ylar bo'layotgan, yaxshi kunlar bo'layotgan hamyurtlarimiz bor. Biz ularni chin dildan samimiy muborakbod etamiz. Hayotingiz shunaqa quvonchli voqeliklarga, yaxshilarni diydori bilan yana ham esda qolarli, sururli o'tsin. Har bir kunda mana shunday yaxshi insonlar hammamizga hamroh bo'lsin. Endi akamni bitta qo'shiqlari bor, meni kutmang degan qo'shiqlari bor. Lekin bizni kutganlar bor, sizni kutganlar bor. Ularga bir javob tariqasi. Albatta. Qo'shiqni ijro etsangiz. Marhamat. Ba'zi bir bevafolarga aytilgan. U bevafolarga aytilgan. Bevafolarga aytilgan. Vafolilarga ibrat bo'lsin. Albatta. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov kuylaydi. Marhamat. Sekansiz ağyor siz bilan işim yo'q endi meni kutmang kelar deb yor yurakda ishqim yo'q endi siz yormas ekansiz ağyor siz bilan işim yo'q endi mayliga meni zor eting ishqimni yana xor eting mayliga meni zor eting voy to ishqimni yana xor eting Xohlang xohlang keting ey siz bilan ishim yo'q endi meni kutmang kelar deb yor yurakda ishqim yo'q endi siz yormas ekansiz ag'yor siz bilan ishim yo'q endi
işim yok endi. Meni kütmen kilerdi yar, yürekte aşkım yok endi. Siz yar nasıken siz ağı yar, siz bilen işim yok endi. Yorligingiz siz bilan ishim yo'q endi meni kutmang kelar deb yor yurakda ishqim yo'q endi siz yor nasikansiz ag'a yor siz bilan ishim yo'q endi meni kutmang kelar deb yor yurakda ishqim yo'q endi siz yor nasikansiz ag'a yor siz bilan ishim yo'q endi yok endi siz bilen işim yok endi yaşayın Sabırcan aka juda güzel qo'shiq ilohim yonimizda vafodor sadoqatli insonlar ko'p bo'lsin aytganingiz kelsin bu endi haligi bir-biriga erkalanib juda o'zini ishqiy firoqida kuydirgan nozaninlar bo'ladi-yu. Siz mehr beraverasiz, mehr beraverasiz, mehr e'tibori bo'lishadi. Mehr berganingizdan foydalanib, havolanib, havolanib sizga sal boshqacharoq bo'lib qolgan bir yoqib, shoir yozib turib, endi siz bilan ishim yo'q endi. Shuncha mehr bersam, menga mehr qaytarmadi. Xo'p, yo'q. Mana shu kibr degan joyingizga Tolstoy akamni bir juda chiroyli gapni. Nima deganlar, Lev aka? Juda zo'r gapirgan ekanlarda. Kibrli insonlarga, manman insonlarga bir tiyin bergim keladi. Va yana shunday so'zni aytkim keladi. Narxingni bilgandan keyin qaytimini qaytarib berasan degim keladi degan ekan. Menda ham zo'r bitta gap bor. Bir tiyin deb o'ylaydigan odamlarda aslida yarim tiyindan ham aniq nima deydi qiymati pastligini bilsam yarim tiyin yo'qligiga haligi achinib ketaman degan gap bor-da. Haqiqatan ham eng muhimi soddadil bo'lish, samimiy bo'lish. O'sha hamisha insonlar bilan yaqinroq bo'lish hammamizga nasib etsin. Xo'p, to'g'ri. Xo'p, san'atkor, ijodkor bo'lishdan. Mana shunday jihatlar bilan shakllanadi-da. O'z-o'zidan hurmat qilmaysiz. Qachon hurmat qilsa, siz ham hurmat qilasiz. To'g'rimi? To'g'ri gapirdingiz. Hurmat bu to'ppi yoshab kelmasda kiyvasiz hurmatli bo'ladi. Yashang. Buni misqollab yig'iladi o'zini inson odam ohunligi tufayli, inson parvarligi tufayli, mehr oqibatliligi tufayli insonlarga, yurtga, kasbiga, vataniga sadoqati tufayli misqollar bilimi, saviyasi, dunyoqarashi orqali yig'iladi. Siz qanday insonlarni ko'proq hurmat qilasiz? Juda ham insonligini his qilgan insonlarni, chunki ba'zan bilasiz, eng yomon narsa amal, pul, darajatlar insonni insonlikdan chiqarib qo'yish darajasiga boradiki, odamlar o'zini, hattoki o'zi yo'qotib qo'yadi. Yeman to'xta, nima qilyapman deydigan darajaga kelguncha juda ham bir ko'pchilikni dilini og'ritib, nazaridan qolib yoki kasbiga xiyonat qilish degan narsalarga ham o'tib qolgan bo'ladi-da. Shuning uchun bu narsalardan yaratganni o'zi asrasin. Har doim o'sha samimiy inson bo'ladi-yu. O'zi mana hammamiz xalq ichida yuramiz. O'ziga tinch, saviyasi, bilimi, ilmi ziyoli inson doim mashaqa bo'ladi-da. Bu to'g'ri. Haligi meni ham bir ko'rib qo'yishsin, yo'q deb o'ylamasin. Meni ham bir mashaq odam ekan deb o'ylasin deganlar mashinada o'tirib yoki boshqacha kibr bilan bo'ladi. Kibr bilan bo'ladi. Endi undan hamma qochadi. Maxtumquli, Navoiy, Bobur, Fuzuli bu haqida juda ko'p baytlar yozgan. Juda ham ko'p yozganki, ey kibr bu faqat insonni buzadigan fazilat ekanligi haqida juda ham ko'p yozilgan. Shuning uchun siz bilan biz shu samimiylikdan odam oxirligidan, mehmon do'stligidan, mehr oqibatdan hech qachon Allohni o'zi kamaytirib qo'ymasin. Ziyoda bo'lsa bo'lsinki, kamaymasin. Endi qarangda, oddiy haqiqat Erkin Vohidov yozganidek, shunday mag'rur tursa ham choyning piyolaga qarang.
İgilisini karın. Şunun için fiyalanı peşanesinden upamız var. Upamızda upa biçemiz bana. Upin. Peşanesinden. Hazır çay içip, dasturxon atrofida ailesiyle tomosha qilayotganlarga yani şimdi samimi insanlar. Daim hamroh bo'lsin. Sabırcan aka, kelganingizda so'rab olishim kerak. Çünkü mana hayotingizni, ko'pincha o'sha hayotimizni o'zi katta bir haqiqat, katta bir dars. Dars, albatta. Buni boshidan o'tkazganlar yaxshi tushunishadi, yaxshi anglashadi. Uchta keliningiz bor. Endi mana san'atkorlarning hayoti misolida albatta ko'proq kuzatishadi, ko'proq e'tibor berishadi va ijodkorlarning aytgan so'zlari qaysidir ma'noda oddiy insonlarga, masalan aytaylikki, san'atkor bo'lmaganlarga bir dasturul amal sifatida qarashadi, qabul qilishadi. Qaynotasiz. Yaxshi qaynotamisiz, uni hozir yana gapirib berasiz. O'zi umuman kelinlar bilan munosabatda qaynonalarni o'zi bu jarayonni amalga oshirganlari ma'qulmi yoki qaynotalar ham qaysidir darajada o'sha aralashishi kerak bu? Ya'ni qaynota kelin munosabatlarida qaynota qay darajada o'sha oltin o'rtalikni ushlay bilishi kerak? Siz aralashib o'sha fikrlaringizni bildirib, dakki berib yoki maqtab shunaqa qilib turasizmi? Odatda kelinlar qaynotalarini juda yaxshi ko'rishadi. Qaynotalar otasi bu nima deydi, boshini silash kerak. Endi qaysidir ma'noda, yaxshi ma'noda ham aralashish mumkin. Umidaxon Anvarjon, juda ham nozik savol. Bu juda ham hayotiy juda ham katta muvozanatni talab qiladigan narsa. Hozir aytdingiz oltin o'rtalik deb. Boshidan biz kelishib olganmizki, samimiy bo'lishlik haqida. Mana bu kelinlarni o'zi bilan uyga borib qolsangiz so'raysiz mendan tashqarisiki. Allohga shukrlar bo'lsin, boshidan aytganmiz, bizi bolalar ham bir-birini sizlab gaplashishadi aka-ukalar. Agar bular sansiraydigan darajaga keladigan bo'lsa, bu sizlardan bo'ladi. Sizni ta'siringiz bo'ladi. Shuning uchun mana bitta qizim bor edi, mana hozir 3 ta qo'shilib 4 ta qiz bo'ldi. Shuning uchun hammamiz bitta oila, bitta bir ota boladek yashaymiz yoki ona boladek yashaymiz yoki aka singil, opa singildek yashasak, shunda hayot mazmuni bo'ladi. Bo'lmasam, bilasizlar, oilaga bitta boshqa yoqdan bir odam kelsa yoki bir borsa, o'sha oilani tartibini buzib qo'yishi mumkin. O'zini an'analarini olib kiradi. Albatta, shuning uchun siz bunga qanday qaraysiz? O'zgartirmoqchi bo'ladi. Yaxshi tomonga o'zgartirsa, bu nur ustiga alo nur, chunki biz bilmagan, agar bizda bilmagan xislatlar bo'lib, ular olib kirib bizga qanaqadir bir narsani mashq qilsa yaxshi bo'ladi desa, albatta uni voy to'g'ri aytyapti deb olish mumkin. Endi masalan, ularni biz ko'proq o'zimizni tartibga o'rgatdikki, mana shu yerda nima holat bo'layotgan bo'lsa, qo'shilib ketaverasizlar. Shunda chiroyli bo'ladi. Biz sizlarni hammalaringizni hech qachon ushlab qolmaymiz. Hammalaringiz alohida-alohida bo'lib chiqib ketasizlar faqat. Hozir mana shu tartibda, misol, hammamiz baravar yashashdi. Bizni o'sha tartibga o'rgansanglar yaxshi bo'ladi degan. Nega ularni qo'yib yubormoqchisiz? Hozir yo'q, hozir mana hozir hammasi alohida. Hammasi alohida. Hammasi alohida. Uyda bitta kelin bilan qolganmiz, ikkitasi o'zi alohida. Ular o'sha kichkina keliningiz bilanmi? Eng kichkina kelin bilan birgamiz. Qolib qolgansiz endi. Ro'zi Muhammad. Yo'q, Ro'zi Muhammad bilan kelin safarda. Undan keyingisi ham eng kichkina Sarvarbek bilan Kamolaxon qizimiz qolganlar. Hozir o'sha Uni siz tanladingizmi, ular tanlashdi? Yo'q, ular ham masalan borib kelib almashib turishadi. O'zi kenja qoladi. Masalan, u kelin bilan o'g'lim ketgan paytda bunisi kelib turadi. Bunisi kelib turgan paytda unisi kelib turadi. Kelinlar qayerdan? Farg'onadanmi? İkide Toshkentdan, bitta Farg'onadan. Aytmoqchi, bizda kun savoli bor. Sabirjon aka, agar javob bilsangiz, aytmay turasiz lekin. Juda qiziq savol, ha? Albatta, keling, bu savolimiz budinniklar bilan bog'liq. Uyg'otgichlar. Uyg'otgichlar. O'zbekcha nomi shunday ekan. Yer yuzida juda ham ko'p budinniklar bor, ya'ni uyg'otgichlar bor. Ularni har xil turlari bor. Qaysidir birlari sizni o'sha baqirib uyg'otsa, qaysidir birlari sakrab uyg'otar ekan. Shunaqa olimlar tomonidan yaratilgan budinniklar ham bor ekan. Xonadon bo'ylab sakrab yuradiganlari ham bor ekan. Va bundan tashqari hatto insonni kravatiga o'rnatilgan budinniklar ham bor. Kravatni qimirlatadigan, o'ziga xos bir o'sha to'lqin hosil qiladigan budinniklar ham bor ekan. Men budinnikni eshitasizmi? Odatiy budinniklardan-da? Yo, boshqacha telefondan. Ha, uydagimmi? Yo, yo, yo. Uyda ham budinnik bor. Sizlarda budinligingiz bor o'zi, tabiiy. Va yaponlar tomonidan
ajoyib bir budilnik ixtiro qilinibdi. Bu budilnik boshqalariga o'xshamaydi. Uni o'ziga xos tomoni bor va boshqalarga o'xshab baqirib ham, chaqirib ham, o'sha harakat qilib ham indamay uyg'otadi. Xullas, indamasdan nimadir qilib uyg'otadi. Xo'sh, indamaganim yomon qilganim. Indamajim. Xo'sh, u qanday uyg'otadi? Uni xususiyati qanday? Qisqa fursatda birinchi bo'lib to'g'ri javobni yo'llab, raqamini qoldirgan insonga imkon qadar qo'ng'iroq qilamiz. Raqamingiz faqat yoniq tursin. Yaponlarni budilligi qanaqa o'rtoqlar? Marhamat, Yaponiyada bo'lganlar buni biladi. Shunday ekan, Yaponiyaliklar juda madaniyatli xalqda. Aytadi, baland gapirganini eshitmadim Yaponiyada. Sekin uyg'otish ekan-da, qarang. Va budilnik ham shu xalqni bir nima deydi, fe'l atvoriga, qarashlariga, hali o'zini tushiga juda bir vobasta. Agar javobini eshiting, Anvarjon to'g'ri aytgan ekan deysiz. Voy, o'zingiz yo'llang, balki beradiganlar bordir buni. Ha? Demak, Telegram manzilimiz orqali javoblarni kutib qolamiz. Kimda-kim birinchi bo'lib to'g'ri javobni bersa, biz ularga albatta qo'ng'iroq qilamiz. Mana siz ham chet elda bo'lgansiz, Amerikada ham shunaqa o'ziga xos budilniklarni ko'rdingizmi? Uyg'otuvchilarni. Albatta. Boyaga aytganingiz kravatlarga o'sha yotoq mebellarimizga o'rnatilgan. O'rnatilib qo'ysa, o'sha vibratsiya deymiz, qaltiratib uyg'otadi. Avtomatik tarzda svetlar yonib ketadiganlari bor. Hozir men aytgan, sizlarni aytib qo'yganini qilan aytmadimmi? Yo'q, yo'q. Indamasdan uyg'otadigani o'sha svetlar yonib, chiroqlari yonganlari bor, ajoyib. Voy, bundan dahshati bor, Anvar aka. Qanaqa? Shunaqa budilniklar ham yaratilibdiki, shu uyg'onmaganimizdan qarang, so'kib uyg'otadiganlari ham bor ekan. Yo'q, bravo. Haqorat qilar ekan. Menimcha u ayollarga biz bitta nima deydi, jiringlaganda uyg'onib ketamiz-da. Haqorat qilib uyg'otadigan budilniklar ham bor ekan. Qarang-a, nimalarni o'ylab topishmaydi odamlar. Shunda bilasizmi, baland ovozli budilniklar qo'yadi, u ruhiyatga ta'sir qilar ekan. Stress qilib cho'chib ketib, yuragi yorilib ketganlar. Men sekinroqdan, sekin, haliga oddiylikdan baland ovozga qo'yib qo'yganman-da. Aynan men shuni bilamanki, Samarqandda bir tanishimizni shunaqa Alloh rahmat qilsin, mashaq budilnikdan cho'chib, o'z yuragi sal xastaroq edi, ertalab budilnikdan cho'chib. Mana ko'ryapsizmi, meni budilnigim bor. A, bunda battar uxlab qolmaysizmi? Odam buni eshitsa uxlab qoladi. Ha? Mana ko'ryapsizmi? A, sekin-sekin boshlanyapti. Sekin, balam bo'ladi. Budilnik shunday bo'lish kerak. Aha, deb qani. Qo'shiq ham aytadi. Aha. Ana shunaqa. Ana juda ohista. Aha. Bir ikkita chaqaga qo'ygansiz. Ana nima deydi, stuk deymiz, hali belgi bildirib ishora beradi. Ishora beradi bir ikki marta, shun bilan budilnik qo'ygan paytimda sirasi turaman. O'zi uyquchi emassiz menga o'xshab. Yo'q, bilaman-da. Mas'uliyatli odamlar uyquchi bo'lmaydi. Belgi bildirishi bilan turaman. Agar turmasam, keyin uxlab qolishi mumkin. Voy, juda ajoyib variantlar yetib kelyapti. Voy dod. Belgilangan vaqtda super kesa kerak, debdilar. Ajoyib. Toza havo bilan uyg'otadi, debdilar. Qoyil. Yaponlar budilnigi yorug'lik orqali uyg'otadi, debdilar. Toza havo, debdilar. Ayol kishi uyg'otsa kerak, debdilar. Kishi degani ham bor ekan. Demak, soatni aytib uyg'otadi, chunki yaponlar vaqtdan oldin uyg'onib, budilnikni o'chirib qo'yishadi, debdilar. Quyosh uyg'otsa kerak, debdilar. Xurrak ovozi bo'lsa kerak, debdilar. Abdumannonova niknemidan yozibdilar, juda ham ajoyib. Xo'p, yana ham Yaponiyada ixtiro qilingan narsa soatli yostiq bo'lib, kerakli paytda yoqimli hid chiqarib insonlarni uyg'otadi. Qum soat bo'lsa kerak, debdilar. Voy, ajoyib. Tovuqlar, qushlar, odamlar, yostiq. Juda ham ko'p. Xotinlar uyg'otsa kerak, silab uyg'otsa kerak degan javob ham bor ekan. Bu ham to'g'ri, lekin. Kravatni tebratadi degan robotli budilnik bo'lsa kerak, debdilar. Voy, voy. Juda ham ajoyib. Demak, yozishda davom eting. Albatta. Va albatta biz variantlarni qabul qilishda ham davom etamiz. Birozdan so'ng aksiyamizni yana bir g'olibini aniqlaymiz. Qolaversa, baxtli qo'ng'iroqni amalga oshiramiz. Xullas, karom, eng qiziqarlilari oldinda. Bizni maslahatimiz albatta omonamonni oxirigacha ko'ring. Qolaversa, hozir bizda navbat foydali maslahatlar sahifasiga. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimizni
uy şəraitidir, özingizni, saçingizni, rangini özgərtiriş haqida bo'lib o'tadi. Sizga beradigan tavsiyalarim, hurmatli, sevimli kuzatuvchilarimiz, hech qachon agarda siz bu narsaga amin bo'lmasangiz, uy şəraitidir, saçingizni, rangini o'zgartirmaslikni tavsiya qilaman. Bu birinchi maslahatim. Bordiki shunaqa o'zingiz uy sharoitida bo'yash majburiyatida qoladigan bo'lsangiz, xuddi shunaqa rang chiqadi deb kutmang. Chunki har bir insonning sochining rangi hammada har xil, ya'ni pigment deyiladi. Sizning pigmentingiz bilan qutidagi bo'yoqni pigmenti bir-biriga to'g'ri kelmasligi mumkin va albatta o qutida ko'rsatilgan rangi siz ko'rmaysiz sochingizda. Va bu yana sizi nima deydi, xafa qilishi mumkin. Mutaxassis maslahatlari bilan birgalikda qilingan soch bo'yash protsessini maslahat berib qolaman. Ammo to'q ranglarimizni bemalol uy sharoitida bo'yashingizda hech bir qo'rqinchli joyi yo'q. Kimikatlar bilan ishlayotganingizda birinchi o'chirda sochingizga o'zingizga zarar berasiz va allergiya reaksiya hech kim bu narsadan istisno bo'lmagan. Allergiya belgilari qanaqa bilinadi? Qichishish boshlanadi o'sha sohada, yuzingizga, yuzingizga terilariga, peshonalaringizga qizil-qizil toshmalar toshadi. Birinchi o'zingizga ko'rsatadigan yordamingiz hech qanaqa dori ichmasdan allergenni shampun yordamida yuvib tashlanadi, tinchlantirasiz, skori chaqiriladi yoki bo'lmasam o'zingiz allergichni kasalligingiz bo'lsa, har doim surunkali ichib yuradigan antigistaminli tabletkangizni to tez tibbiy yordam kelguncha foydalanib olsanglar bo'ladi. O'zingizlarni asrashingizni iltimos qilib qolaman. Omon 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 bu omon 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 bu omon omon. Hurmatli teletomoshabinlar, demak dasturimizning eng kulminatsion nuqtalariga yetib keldik. Bugun ham mega aksiyamizda ishtirok etib g'olib bo'lganlardan birlarini, demak vatandoshimizni, e'tiborli muxlisimizni xursand qilamiz. Ajoyib smartfon aynan ularniki bo'ladi. Albatta, bundan tashqari qolgan sovg'alarni ham eslatib o'tamiz. Smartfon, televizor egasi bo'lishingiz mumkin. Sizda televizor qo'yilgan, albatta bosh sovrin 50 million so'm. G'olibi bo'lishga ham bir necha albatta sanoqli kunlar qoldi. 25 noyabrga qadar davom ettirasiz. Albatta. Qat'iylik bilan bugungi g'olibimizni aniqlaymiz. Aniqlaymiz va ekranga e'tiborliroq bo'lamiz. Smartfon egasi kim? Sabrjon aka, siz ham diqqatli bo'ling. Albatta. Soat 16:00 dan 18:00 ga qadar har kuni kuzatishingiz kerak bo'ladi. Start berdik 90lik kodi bilan, a? 90 kodi bilan. Xo'sh. 71 va 51. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Smartfon muborak bo'lsin. Juda ham xursandmiz. Hozir bir inson o'zlarini juda ham baxtli his qiladilar. Bugun uydagilar bilan osh bo'ladi, xullas kalom. Xullas kalom. Har kuni 16:00 dan 18:00 ga qadar Mening yurtim telekanalini kuzatasiz. Ekranda sirli raqamlar chiqadi. Siz uni suratga olasiz va Telegram botga tashlaysiz. MyFive telekanalniki. Mana shu aynan o'yin shartlari shundan iborat. Ballar yig'ib borasiz va bizda shunday bir texnik yangi bir nima deydi, random degan dastur borki, u sizni tasodifiy o'sha raqamlar ichidan tanlab oladi. Baxtlilar ichida siz baxtli bo'lishingiz mumkin bo'ladi, omadlilar ichida. Hamma ishtirok etishi mumkin va bizga g'olibimiz haqida ma'lumotlar kelib tushdi. Ularni chin dildan tabriklaymiz. Hozir hamma hayajonda, chunki aynan g'olib omon-omon dasturidagina aniqlanadi. Shuning uchun erta tongdan ko'z tikib aksiyada ishtirok etayotganlar men bo'lay deb yaxshi niyat bilan turishibdi. Demak, men qo'ng'iroq qilsam. Muxlisaxon Usmonovani tabriklaymiz. Smartfon muborak bo'lsin. Buxoro viloyatidan ekanlar, 1996 yilda tavallud topganlar. Sizga ham ma'lumotlar yetib keldi. Qo'ng'iroq qilamiz. 90 kodi bilan 71 51 raqam egasi. Voy. Adashmasam, ikkinchi raqamlari ham bor. Bor, ikkinchi raqamlari. Aha, hozir. Qani, yana bitta urinib ko'ray. Ikkinchi raqamlari, demak, bular ham demak kodi boshqa ekanda raqamlari nega telefoningiz ishlaydigan telefoningizni aynan botdan ro'yxatdan o'tayotganingizda yozib balki aloqa yaxshi emasdir deymanda.
Balki. Nima bo'lganda ham biz hozir yana bir bora qo'ng'iroq qilamiz keyingi raqamlarga. Mabodo bu raqamlari ham ishlamasa, kun davomida ma'murlarimiz ular bilan bog'lanadilar va albatta sovg'alar o'z egasiga yetkaziladi. Nima bo'lganda ham biz sizni chin dildan tabriklaymiz va hali hamon hammada imkoniyat bor. 25 noyabrga qadar aksiyamiz davom etadi. Shunday ekan, siz har kuni soat 16:00 dan 18:00 gacha MyFive telekanalini kuzating. Oh. Ming afsus. İkinci rakamları ya. Demek. Demek hayırda dır belki. Dairan olup kuzbet geçip gitken. Dupa doğru. Ha. Yine bir turnuva. Yine bir turnuva. Defayda urunuşlar. Anık. İkkalası ham. Uçken. Rakamge vaktin çalık. Tur marata bak. Tiklo koyulgen. Hullas 71-51 kodu bilen Muhlisa Khan Buharalik hem yurtumuzge. Mana şu smartfon mübarek bolsun. 24 saat devamıda hamkasblarimiz tomonidan. Demek mana şu sovg'a Muhlisa Khan'ın kollarda bo'ladi. Xudo xolisi. Bu haqda reportajlar tayyorlanadi. İctimoiy tarmoqlarda qolaversa efirlarimiz orqali yoritib boramiz. Faollikni qo'ldan boy bermang deymiz. Hali sovg'alarimiz bizyor. Qolaversa bosh sovrin 50 milyon sizni kutyapti azizler. Şunday ekan marhamat, marhamat. G'olib bo'ling. Shijoatda davom etamiz. Biz ham davom etsak. Albatta davom etamiz. Bizni juda ham ko'p sonli muxlislarimiz tomosha qilishayotgan ekan. Tamara Hoji onamiz hozir shunaqa chiroyli SMS nomalarini yozibdilar. Anvarjon, Umidaxon, erta tongdan sizlarni ko'rib kayfiyatim ko'tariladi. Keyin ishga ketaman. Yaxshi ham borsiz. Sobirjon akan taklif qilib, yaxshi qilibsizlar. Ularni ham duo qilyapman. Ilohim, elimizni, xalqimizni baxtiga hammangiz sog'-salomat bo'ling. Allohim sizlarga ulug' martabalarni tilab qolaman deblar. Tamara Hoji onamizga biz ham cheksiz minnatdorlik bildiramiz. Sabrjon aka endi 50 duosi katta mukofotda xalqimiz duosi. Kimlarning duosida yashashi o'zi bir baxt. Albatta. Hamma ham duo olishga harakat qiladi. Bo'lmaydi-da lekin. Ha, muvaffaq bo'lavermaydi. Yurakdan, qalbdan duo qilish. Ayniqsa shunaqa tanimagan odamlaringiz. Shuni aytmoqchiman. Mu'minni mu'minga g'oyibona qilingan duosi ijobatdir degan hadis ham bor. Shuning uchun duo qilinglar aziz xalqimiz, hurmatli tomoshabinlar. Siz borsiz, biz mana shu yerda o'tiribmiz. Albatta. Boringizga shukr deymiz va savollarimizga, savolimizga kelgan javoblarni o'qib eshitamiz. Albatta, juda ham qiziq javoblar yetib keldi. Juda haqida gap. Silkitib uyg'otsa kerak, suv sepib uyg'otsa kerak, derazani ochib uyg'otsa kerak. Voy voy, ko'rpa uyg'otsa kerak, issiq suv quysa kerak. Voy dot. Juda ham ajoyib SMS nomalar yetib kelgan. Abdushukurov Sherali, Olot tumanidan sizni tomosha qilyapmiz. Sobir akaga omad tilaymiz. Qo'ng'iroq chaladi. Ko'p usullar orqali uyg'otadi. Shovqin bo'lsa kerak, yomg'irni shovqinida uyg'otadi. Qo'l soatlar bo'lsa kerak, matrasga demak bog'langan urib uyg'otadi. Xushbo'y kit. Iltimos javobimizni o'qib eshiting deblar. Albatta, radiatsiya to'lqini bilan uyg'otadi degan javoblar ham bor ekan. O'yin. Signal berib uyg'otadi, quyosh nuri bilan, yoqimli hid suv bilan, shamollar bilan uyg'otadi. Voy, bunisi nima bo'ldi endi? Shamol bilan uyg'otadi javobi ham bor ekan va bizda to'g'ri javob bor. To'g'ri javob bor. Adashmasam, 1-2 nafar hamyurtimiz to'g'ri javobni yo'lladi, lekin ular orasida birinchi yo'llagan insonni biz e'tirof etishimiz kerak va ularga qo'ng'iroq qilishimiz shart. Demak, yaponlarni noodatiy bu dinligi nima qilib uyg'otadi? Yoqimli hit taratib uyg'otadi. Ana shunaqa. Bizda esa to'g'ri javob bor. Birinchi bo'lib to'g'ri javobni yo'llagan inson Shahrixondan Bahodirjon deya SMS'larini jo'natganlar 25-20 raqam egasi. Yaponiyada ixtiro qilingan bu uyg'otgich soat insonni hit orqali uyg'otadi. U belgilangan vaqtda yoqimli hitlar chiqarib, insonni uyg'otishda yordam beradi degan ekanlar. Rahmat, bu to'g'ri javob. Bu yigit topag'on yigit chiqdi. Sababi ikkinchi marotaba menimcha topyaptilar. Qoyil. Doimiy faol muxlislarimiz mana shunday bo'lishadi. Nima ham derdik, biz va'daga vafo qilamiz. Birinchilardan bo'lganliklari uchun ularga qo'ng'iroq qilamiz. Anvar aka, o'zingiz bog'laning. Ertalabdan ayol kishi qo'ng'iroq qilsa, tag'in kelinoyim ham uyg'otib yubormasinlar. Hop. Bahodirjon akamiz, yo'kamiz. Qayerdan ekanlar?
Shahrixondan deb yozdi. Ha, Andijon viloyati Shahrixon tumani pichoqchilar, ha? Qanday yurishidan janchasiga. Nega unday qilasiz? Siz ba'zi insonlar uxlayotgan paytda telefonni o'chirib qo'yib uxlanadi, o'shandan bo'lsa kerak. Ha, internet yo'q uxlab. Uxlagan paytingizda qanday javob yozdingiz? Hamkasblarimizni aytishlariga qaraganda bu mana shu yigitimiz tezroq kun savolini beringlar, men qo'y boqqani dalaga chiqib ketaman, menimcha cho'pon bo'lsalar kerak-da. Assalomu alaykum. Bahodirjon. Biz Bahodirjon bilan gaplashyapmizmi? Salomatmisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Aloqa bor joyga chiqing. Yaxshi. Tinchmisiz? Qayerdasiz? Rahmat. Andijonda Shahrixon tumanida. Yashang, daladamisiz? Qo'y boqqani chiqib ketyapman degan ekansiz. Yo'q, shaharga chiqqanim, ishga boramiz. Tayyorgarlik. Ha, yashang, yashang. Qayerda ishlaysiz? O'quv markazida. O'quv markazida. Yashang, yashang, yashang. Ofarin. Mana o'qituvchi ekanlarda. Kasbkoringizga baraka bersin. Bu Yaponiyani nima deydi? Ko'p o'qiganmisiz deyman yo borganmisiz Yaponiyaga? Yo'q, yuzda. Eshitgansizlar. O'zimiz o'quv markazimiz o'ququvchilar o'rtasida shunaqa testlar o'tkazib turamiz, aqliy qobiliyatni daradan aniqlash testi. Mana bilimli biz ziyoli qatlam. Shunaqa o'qiydigan insonlar, umuman mana shunaqa nima deydi? Ilmga chanqoq insonlar ko'p kuzatishadi. Sizni uyingizdagi budilnik qanaqa budilnik endi? Xuddi shunaqami? O'zim bu deyman. Yashang. Birinchi bo'lib uyg'otasiz, salom. Sizga ham bir ikkita raqam berib qo'yamiz bo'lmasa qo'ng'iroq qilib uyg'otish uchun. Bo'ldi. Bahodir aka, kimga salom, tabriklar bor, marhamat yo'llashingiz mumkin. Butun O'zbekiston sizni eshityapti. Aha, O'zbekistonligi, vodiy ahligalaringizga salom, hamda ota-onamga eshitib turibdi. Onamga kelajakda bir hojiona, hojiota bo'lib boshlarimizga ko'p yillar soyabon bo'lishini tilayman. Har bir insonga. Hamda Shahrixondagi ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan g'oya o'quv markazi ahli jamoasiga hamda rahbariyatimizga alangali salomlar yo'llaymiz. Doim sog' bo'linglar, sizlar ham charchamanglar. Katta rahmat. Sizga ham, sizga sog'lik tilaymiz. Ishlaringizda omad. Mana Sobirjon aka ham, Umidaxon va barcha ijodiy jamoamizni nima deydi, mehrini qabul qilasiz. Bor bo'ling, omon bo'ling. Faollikdan hech qachon to'xtamang, do'stim Bahodir. Omon bo'ling. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat. Ana. Ana. Muxlis bizni shunday bo'lsa. To'g'ri. Albatta. Sizni ham doim yo'qlab turadigan, hech qachon sadoqati so'nmagan, alohida ajralib turadigan muxlislaringiz bormi? Haligi ijod qilib turing deb uyg'otib turadigan budilnik vazifasi yaxshi ma'noda. Mana hozir ham kelinoyim rashk qiladigan, unaqasi yo'q. Unaqasi rosa ko'p. Albatta bor, muxlislarimiz har xil toifada, yosh, katta, o'rta yosh, ayol, erkak, shuning uchun muxlislarimizni chin yurakdan hurmat qilamiz, samimiy hurmat qilamiz. Ular haqiqiy muxlislar, vafodor muxlislarni hurmat qilamiz. Endi har xil muxlis bo'ladi, bevafolari ham chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun vafodor muxlislar doim omon bo'lsin. Omon bo'lsinlar. Endi mana inson har doim o'sha tasavvur dunyosida yashaydi-da. Kecha bir uchrashuvda shunaqa bir vaziyat bo'ldi. Ko'zingizni yuming, tasavvur qiling. Va mana shu tasavvur qilgan jarayonda kim bilan uchrashishni istagan bo'lardingiz deyishdi va hammadan har xil o'sha fikrlar chiqdi. Sobirjon aka, agarda shunday imkoniyat yaratilsa, kim bilan diydorni xohlagan bo'lardingiz? Hech ikkilanmay aytaman, ota-onam bilan. Ota-onam bilan ko'rishgan bo'lardim agar shunaqa imkoniyat berilganda, Alloh. Men ko'yinni o'tdi, rahmatli otam bilan ko'rishgan bo'lardim. Ko'rishgan bo'lardik. U dunyodagi eng oliy baxt, ota-onasi borlar, albatta ota-onangizni har kuni bag'ringizga bosib, quchoqlab, maza qilib, ko'ngillarini olib, ota-onaga hech narsa kerak emas. Mehr kerak, e'tibor kerak farzandini. Bir piyola choy bilan ikkita issiq nonni olib, onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Otajon, men sizni yaxshi ko'raman deyish ular uchun eng ulug' ne'mat. Albatta. Ana shunday tasavvurga hojat yo'q bo'lgan insonlar ota-onangizni bag'ringizda bo'lsalar, bag'ringizga bosib qo'ying. Qadriga yetolmagan gaplarni ayting, yaxshi ko'raman deng, boringizga shukr deng, uzoq yillar baxtingizga doim omon bo'lsin va biz shunaqa chiroyli suhbatdan so'ng go'zal qo'shiq navbatini e'lon qilamiz va Sobirjon aka fursatdan foydalanib yana sizni sahnamizga taklif qilamiz. Sobirjon Mo'minov kuyladi. Marhamat.
sen özü canana güzelsen. Kızlar içide sen özü canana güzelsen. Yokturup saçın yekke yubadana güzelsen. Yokturup saçın yekke yubadana güzelsen. Tarif et olmaz seni hiçbir şair hafız. Tarif et olmaz seni hiçbir şair hafız. El arasında bulup anıp sana güzelsen. El arasında bulup anıp sana güzelsen. Kızlar içide, kızlar içide sen özü bir dana güzelsen. Husnu cemalin hurlar bir yana sen ise bir yana güzelsen. Hurlar yığılıp kuş gözetse husnu cemalin hurlar bir yana sen ise bir yana güzelsen. Hurlar içinde, hurlar içinde sen özü bir yana güzelsen. Kızlar içide sen özü bir dana güzelsen. Ey sözü şeker, ey sözü şeker, kandu asal lablar navat. Kızlar ahu tişler dur dana güzelsen. Müştah etme gilmeni bunça vasline eyvah. Buldu basindi bulmaya hamhana güzelsen. Kızlar içide, kızlar içide sen özü bir dana güzelsen. Yoktur okşaşın yekke bir dana güzelsen. Rahmat. Ovozingizga, san'atingizga asla ko'z tegmas. Endi alishaylik desam, bunday qarasam xolingiz ham yo'q ekan da umidaxon, xafa bo'lmaysiz. Qani? Mana xol degani manimda bo'lish kerak-da. Kelajakda shunday ulg'ayadi u ham. Shoir, ajoyib shoirimiz Erkin aka Vohid deb. Juda ham chiroyli yozganlar. Ularning so'zi qalamiga mansub. Yaşayın. Bir haline hemen alışay bu cümle cihanı, yanıge kuşay yer ile asmanı güzelsen. Yaşayın. Bilesin mi, adatta ben sohbattaş tanlamayım ben. Hemen bilen sohbattaşıp getiriyorum ben. Lekin siz de dilkeş insan ki gene de, demediydi, bahri dilimiz açılıp, bizden bir samimiyetten yayıra, bir akamız, kadırdanımız, bir cigarımız bilen görüşüp, yaklaşken diye bulamız. Şüdeyen bu oldu. Varingizge şükür, icadizge olmadı, tafakiyat. Halkımızı mihri bilen, kobiller sahnelerden düşmezsen, şu yurtke, şu halkı hızmat kılış nasip sanki. Çin dilden sizinle hürmat kılama. Hemişe labbay deyip kegen sizleken. Koyul koramalı. Rahmat sizge. Rahmat. Siz insanları kopaysın. Sizin şagirdleriniz ham, sizge münasip, aynen sizin icat yolingizine devam etiradigan insanlar bolsun. Farzandlar rahatını tilaymiz. El yurtunu hürmatı da bo'lish har bir ijodkorning baxti ana shu baxtdan mosuvo etmasin. Rahmat. Demak, buguncha xayrlashamiz. Yana mening yurtim telekanalida omon-omonda ko'rishguncha omon bo'linglar.